Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz va obunachilarga tasodifan videomiz kuzatuvchilari. Bugungi videomiz podyustda ko'rib turganingizdek, musiqalarni bas qilishni o'rgataman. Bugungi videomiz shu haqida bo'ladi. Videoni boshlashdan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videomizga bir dona like bossangiz, chiqmasin va keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini kommentariyada yozib qoldirishlaringiz mumkin. Qanday biz videoni boshladik. Videoni boshlashdan oldin bizga internet yoki boshqa bir saytlar hech qanday kanallar kerak emas, faqat bizga bas editor programmasi kerak bo'ladi. Bu programmani video opisaniyasida qoldirgan masilkasini silkaga bosib kirib, bemalol yuklab olishlaringiz mumkin. Ushbu bas editor programmasiga kirib olamiz va xuddi mana shu narsa chiqadi sizlarda. Bundan next ni bosamiz, yana next ni bosamiz. Yana continue ni bosib ruxsat beramiz. Mana bu yerda mana plyuschani bosib papkani tanlayapti. Hozir biz bu yerdan qaysi papkani tanlayman? Musik papkani tanladim. Telegram papkani tanladim. Hozir mana musiqani tanlaganimizdan keyin mana buni bosamiz. Mana bu yashil tugmachani bosib mana bu yerda mana buni surib bas qo'shishimiz mumkin. Bu yerdagini ham subwoofer har xil nimalari bor. Bu yerda ham qo'shib mana 20% bas qildik va buni yoqdik. 60 buni 80 qilamiz. Buni 50% qilamizda. Bo'ldi, endi bunda hech qayerga tegmasdan mana buni nomini o'zgartiramiz. Ha, bo'ldi. Bu mana bas qilishni o'zi boshladi. Mana 77, 88 mana. Birinchi eshitib ko'ramiz, keyin saqlashimiz mumkin. Mana buni bosib eshitamiz. Bema eshitib ko'rdik, endi buni mana buni bosib saqlab olishimiz mumkin. Va bu bizning musiqa playerimizga tushmoqda. Hozir asl musiqani eshitamiz, keyin bas qilingan musiqani eshitamiz. Hop, klub bo'ldi. Endi kirib, yangi shu asl variantini eshitib, keyin buni eshitamiz. Hozir. Mana. Bu asl nusxa, endi hozirga eshitamiz. Hozir bas qilgan asllarimizni. Hech qanday bizga internet yoki Telegram botlarsiz, hech qanday kanallarsiz xohlagancha bas qilishimiz mumkin. Keyingi videolarimiz nima haqida bo'lishini kommentariyaga yozib qoldirsalaring, sizlarning qiziqishlaringizga qarab bir video chiqarishni davom ettiraman. Bu ilovani video opisaniyasi silkasi bor, kirib yuklab olishlaring mumkin. Va opisaniyada avvalgi videolarimiz silkalari ham bor, bemalol kirib foydalanishlaringiz mumkin. Keyingi videolarda uchrashguncha, xayr.